Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, bizlarni kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Bugun biz keldik mana yana Jabir Rasulov nohiyasi Gulakandoz qishlog'ida joylashgan Samada Frezales qurilish majmuasiga keldik. Bu yerda yana 3 dona kvartira sotuvga qo'yilibdi. Shu bilan sizlarga yaxshilab avval qilishga harakat qildik mana. Videolarimizni oxirigacha ko'ringlar. Biz kvartiralarning hammasini aytib o'tganmiz. Agarda sizlarga biz chiqarib borayotgan videoroliklarimiz ma'qul keladigan bo'lsa, bitta like'ni bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'yishingizga degan umiddamiz. Agarda biror kim kvartira sotib olmoqchi bo'lsa, telefon nomerlari ekranda. Shu nomerga aloqaga chiqasizlar, o'zlaring xohlagan kvartirani yoki bo'lmasa birinchini, ikkinchi etajini sotib olmoqchi bo'lsalaring, telefon qilib so'rab, narxini bilib sotib olsalaring bo'ladi. Qani bo'lmasa mana bugungi video roligimizni boshladik. Bugun sizlarga mana 2 qavat, 3 podyezdda mana ko'rib turibsizlar mana. Bitta, ikkita, uchta kvartira sotuvda. Shularni sizlarga yaxshilab obzorini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bet mana podyezdi ko'rinishi, ko'ringlar mana 1-qavatdan sizlarga chiqib keladi mana. Podyez mana kirganda 1-kirishdagi o'ng qo'ldagi kvartira sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana podyezdi ko'ringlar o'zi mana shpakilovkalari bo'lgan. Bu tarafta mana stirajkalari ham bo'lgan. Bitta mana endi kvartirani sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Mana bu kvartiramiz, obshir razmeri 45 metr kvadrat. Kirganda bitta xona mana. Bu xonadan mana sanuzelga yondagi 2 xonaga eshik bor. Mana bu xonasini ko'ringlar. Elektr simlari mana har doimgidek keltirilgan, o'zi shpakilovka bo'lgan, daje kiramsa mana patologlarigacha shpakilovka bo'lgan. Bu kvartiramiz sotiladi. Narxini bilmoqchi bo'lsalaring, ekranlaringda telefon nomer bor, shu telefon nomerga aloqaga chiqsalaring, narxini sizlarga aytishadi. Savdo qilasizlar, agar narx to'g'ri kelsa, sotib olmoqchi bo'lsalaring, sotib olasizlar. Bu mana 2 xonasi bo'ladi, mana ko'ringlar. 2 xonasi, bu ham shpakilovka bo'lgan 2 xona, bunisi mana 3 xona. Bu yerda mana spalniya qilishlarchi ham bo'ladi mana. Ko'ringlar mana. Shpakilovka bo'lgan, patoroqlarigacha bağlari mana shkatulka bo'lgan. Endi sanuzelni ko'rsatamiz mana. Sanuzel dushovoy bitta. Mana turbalari keltirilgan mana. Kanalizatsiyaniki va suvni turbasi keltirilgan. Ko'ringlar mana, bu sizlarga bo'ldi mana sotuvdagi 45 metr kvadratlik kvartira. Bu domimizda bor, sizlarga hozir videoroligimizni boshlayotib o'taylik. O'zini alohida skvaja bor, plus sentralniy g'ulakandoz kanalizatsiyasiga ulangan. Alohida transformatorlari bor. Plus sizlarga 2 xil atapliniya sistemasini taklif qilishadi. O'zlaringiz xohlagan bittasini olasizlar. Mana bu 1 sotuvdagi kvartira bo'ldi. Endi sizlarga 2-sini ko'rsatib o'tamiz. Mana chiqqanda mana podyezga chiqdik. Chiqqanda podyezdan to'g'ri kirib kelgandagi mana bitta kvartira sotiladi. Mana ko'ringlar mana rossiyski eshiklar qo'yishgan mana. Bu tarafi qaro, ichkari tarafi maloshni ham rangda. Sizlarga endi kvartirani obzorini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bu 2 sotuvdagi kvartiramiz. Obshir razmeri 62.5 metr kvadrat. Bu kvartiramizdan sotiladi. Narxini bilmoqchi bo'lsalaring, telefon nomeri ekranda, shu nomerga aloqaga chiqasizlar, narxini bilasizlar, agar sizlarga ma'qul kelsa, to'g'ri kelsa mana sotib olasizlar. Kirganda mana kattagina mana zal deydimi, yo bo'lmasa boshqa xil maqsadda ishlatsa bo'ladigan xona. O'ng qo'ldagi xonadan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Bu yerda mana bitta xona. Bu yerda mana spalniya qilishlarchi ham bo'ladi, yoki bo'lmasa detskiy qilishlarchi ham bo'ladi bu yerda. Bu xonamizda shpakilovkalar bo'lgan bu xonamizda ham mana nima deyman? Stirajkalari ham bo'lgan, patologlarigacha mana ko'ringlar mana shpakilovka bo'lgan. Ko'ringlar mana bu kirgandagi xonani ko'rsataylik. Bu tarafi mana devor bilan o'rashadi, narigi kvartira bilan o'rtadagi devor bu. Shu g'ishtdan olib, g'ishtdan devorni o'rab yaxshilab to'g'rilab qo'yishadi. Bu xonamiz mana, sizlarga bu xonani endi balkoni bor, balkonni ko'rsatib o'tamiz bu xonamizni. Ko'ringlar mana yorqqina kvartira mana. Balkonlarigacha daje shpakilovka bo'lgan. Betlarga mana arsaba aytib o'tamiz, rossiyski plastik romlardan qo'yib berishadi. Bu yerda mana sizlarga ko'rinadi.
Tandır barbekü zona besetke Beşler bana parkovka buladı. Bak bana Gulakanoz idarası bana Gulakanoz. Taşkarına bana kurayım. Hava bize de bugün yakışı. Şimdi navbattaki xonaga o'tamiz. Kirganda chap qo'llagi xona mana ko'ringlar mana. Bu yerda mana oshxona qilib ishlatsa ham bo'ladi. Bu yerda ham mana stoyashkalari bo'lgan, shpaklovkalari mana patalovkacha daje kerak bo'lsa yana aytib o'tamiz. Bu xonamizda ham mana balkoni bor. Ko'ringlar, balkondan mana xonani sizlarga ko'rsatib o'taylik. Narxini aytib o'tdik, narxiga qiziqadigan bo'lsa, telefon nomerda bor ekranda, shu nomerga aloqaga chiqsalar, bemalol sizlarga narxini aytishadi. Agar to'g'ri kelsa, ma'qul kelsa sotib olasizlar. Mana men bu joydan sizlarga yaxshilab ko'rsatib o'tdim, kvartirani, xonasini. Mana bu kvartiramizda ham mana elektr simlari keltirilgan. Endi sizlarga sanuzel dushovoy. Bu kvartiramizda ham birta mana ikkovi. Mana kanalizatsiyaning turbalari har birta kvartiraga mana kanalizatsiyaniki, yonida mana suvniki hammasi keltirilib, shay holatga keltirilgan. Bu hozirga sizlarga birinchi va bu kvartiramiz hozir obshi domni kvartiralarning orqaga qaraganda sal arzonroq narxda sotamiz deyishdi. O'shanda telefon qilsalar, salgina arzonroq narxda sotib olsalar bo'ladi. Mana shu birinchi va hozirga sizlarga ko'rsatib o'tadigan ikkinchi kvartiramiz. Telefon nomerlar ekranda, shu nomerga aloqaga chiqasizlar, narxini bilasizlar, to'g'ri kelsa mana sotib olasizlar. Hozir sizlarga endi ko'rsatib o'tamiz sotuvdagi 3-chi kvartira. Bugun sizlarga bo'lyapti mana mana shu 2-chi qavat, 2-chi podestdagi o'zi 3ta kvartira joylashgan, shu 3 joylik kvartira ham sotuvga qo'yildi. O'zi sotuvda edi, sizlarga bir marta azorni ko'rsatib o'tamiz. Shu kvartirani sizlarga bo'lyapti bugun sotuvda. Ko'ringlar mana bu branirovni eshiklari mana ichkaridan mana hech qanaqangi nimasi yo'q. Ko'ringlar mana endi sizlarga 3-chi kvartirani ko'rsatib o'tamiz o'zicha. Tashqariga chiqib mana bet mana podest, yorug'qina podestlari. Endi 3-chi kvartirani ko'rsatib o'tamiz sizlarga hozir. Mana kvartiraning ichiga kiramiz. Mana eshiklari mana ko'rinib turibdi sizlarga. Kvartiraning obshi razmeri 48 metr kvadrat. Elektr simlari mana keltirilgan. Kirganda mana bitta koridorcha, bu koridorchadan sizlar bu xonaga, sanuzel dushovoyga va bu xonaga kirsalar ham bo'ladi. Masalan, remontimcha puli chaqmaydi. Endi sizlarga kirishdagi o'ng qo'llagi xonadan ko'rsatishni boshlaymiz. Bu yerda mana ko'ringlar, balkonlari bilan bu yerda o'zi mana oshxona qilib ishlatsa bo'ladi. Agarda kim xohlasa, oshxonani mana sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana balkonga ko'chasalar, mana yuzingina, ixchamgina balkon ko'chasalar, sizlarga bitta xona sizlarga xona deydi, bir gastinni xona qilib ishlatsa bo'ladigan xona sizlarga zapasda qoladi. Bu yerda mana balkon mana. Balkonni balkon, shu xonamiz mana mana shu yerda burchagida bo'lsa oxirgacha balkon, bu xonadan chiqsa yana balkon bor. Bu kvartiramizni qulayligi mana ko'ringlar, mana quyosh chiqib, pashti qarib botguncha sizlarga yorug'lik tushib turadi. Shunisi sizlarga qulaylik bu kvartiramizda sizlarga aytib o'taman mana. Plus sizlarga mana tandir barbekyu zona ko'rinadi. Sizlarga ko'rinib turibdi mana bu yerda mana parkovka. Mana besetkasi ko'rinib turibdi sizlarga. Betlari mana har safar aytib o'tamiz, mana plastik romlardan qo'yib berishadi. Shpaklovka bo'lgan, mana stoyashkalari. Ko'ringlar, bu xonani sizlarga ko'rsatib o'tdik. Endi to'g'rida bu xonani ko'rsatamiz. Kirishdagi o'ng qo'llagi, kirishdagi chapni ko'rsatdik sizlarga. Mana bitta xona mana bu yerda. Bu yerda spaniyami yoki bo'lmasa detskiy qilib ishlatsa, bu yerda spaniya qiladi. Har kim o'z xohishiga qarabdi. Bu yerda yana balkon mana ko'ringlar, betlari hozir shikatorka bo'lsa, bu yerda mana bu tarafda mana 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 sizlarga yana tandir barbekyu zona, betlari mana parkovkalar, mana mana idora, mana Gulakanoz eski idorasining yerlari sizlarga ko'rinadi. Rahmat mana sizlarga. Ko'rinib turibdi yana mana. Shpaklovkalari bo'lgan, shikatorkalari bo'lgan, eshiklari qo'yilgan, elektr simlari keltirilgan. Mana dushovoy, sanuzel,
Aytib o'tdik, har safar aytib o'tamiz mana. Kanalizatsiya, sovuq suv, issiq suvning turbalari keltirilgan. Dushavoy, sanuzel ikkovi bitta bu kvartiramiz. O'zi bugun sizlarga 3 ta kvartira ko'rsatib o'tdik. Shu 3 joyda ham dushavoy, sanuzel hammasi bitta. Shpakilovka bo'lgan hamma kvartiralar. Narx-navosiga kerak bo'lsa aytib o'tdik, telefon nomerlar telefon qilinglar, ekranda bo'ladi. Sizlarga aytsam narx-navosini to'g'ri kelsa, agar ma'qul kelsa, savdolaringiz pissa sotib olib bemalol yashab olasizlar mana. Kvartiralar o'zi shu oyga sotilishi tezlashdi. Agar sotib olarmanglar bo'lsa, harakat qilsalar yaxshi-yaxshi kvartiralar bor, sotib olasizlar. Hammasi o'zi kvartiralar, hammasi o'zi yaxshi-yu. Endi baribir har kimning xohishi o'ziga bog'liq. Ko'ringlar mana. Agar sizlarga ma'qul keladigan bo'lsa, ushbu roligimiz bitta-bitta like ni bosib qo'yasizlar, kommentariyada o'z fikrlaringiz bo'lsa yozib qoldirsalar, biz albatta hamma kommentariyani o'qib chiqib, qo'limizdan kelgancha sizlarga yordam berib, agarda biror rolik so'rasalar, harakat qilamiz chiqarishga. Shu sizlar so'ragan roliklarni. Tarafimizdan ulakanimizni yana bir bor sizlarga ko'rsatib o'tamiz, mana havo bizda bugun yaxshi. Kecha sal yomg'ir yoqqani, bugun havo ochilib, mana